Salom do'stlar. Ko'pchilik Scott Atkinsni rad etib bo'lmas filmidagi turmadagi qoidasiz janglar qiroli Yuri Boyko obrazi orqali yaxshi bilishadi. Ko'pchilik Yuri Boykani o'ynagan inson rostdan ham jangovar san'atdan xabardormikan yoki u faqat kamera oldida qo'l oyog'ini chiroyli o'ynatadigan aktyormi degan savolni o'zlariga berishadi. Bugun shu haqida gaplashamiz. Barchasiga aniqlik kiritish uchun keling, aktyorning bolaligiga qaytamiz. Scott Angliyaning Sutton Coldfield shahrida qassoblar oilasida tug'ilib o'sgan, bolakay akasi Craig bilan birga tarbiya olgan. Ota-onasi farzandlariga o'zini ko'rsatishlari uchun barcha kerakli narsa bilan ta'minlab, yordam berishga, ko'p vaqt ajratishga harakat qilishardi. Scott kollejda o'qigan, ammo a'lo baholar bilan maqtana olmasdi. Bola kumirlari Bruce Lee, Jackie Chan va Jean-Claude Van Damme'ning filmlarini yarim tungacha tomosha qilishni sevardi. Shu sabab u darslarga kech qolar yoki darsda uxlab o'tirardi. 10 yoshida otasi Scott va akasini mahalliy dzyudo klubiga olib keldi. Shu paytdan boshlab jang san'ati bolaning hayot mazmuniga aylandi. Aktyorning eslashicha, jangovar san'at mening bosh g'oyamga aylandi. Bu men butun umr izlagan narsa edi. Bola Bruce Lee va Jean-Claude Van Damme qahramonlaridan namuna olardi va shuning uchun har kuni qattiq mashq qila boshladi. Men otamning garajini shaxsiy dodzyoga aylantirdim deb eslaydi Scott. 14 yoshida Scott murabbiy Ron Sergio'da taekvondoni o'rganardi. 16 yoshga kirganda u Anthony Jones murabbiyligida kickboxing bilan shug'ullana boshladi va shu yoshida ilk bor aktyorlikka qiziqish uyg'ondi. Atkins Sutton Coldfield'dagi drama kursiga qatnay boshladi. Yangi mashg'ulot unga rohat olib kelsa-da, Scott uni sportdan ko'ra qiyin o'zlashtirardi. Keyinroq o'zi tan olganidek, unga ko'p sonli tomoshabinlar oldiga chiqishdagi tortinchoqligini yengish juda qiyin bo'lgan. Ammo u bu kamchiligini yo'qotdi va 21 yoshida Weber Douglas Dramatik San'at Akademiyasiga o'qishga kirdi. Atkinsning o'qishi uzoqqa cho'zilmadi. U paytda yigit o'qishga pul to'la olmasdi. Shu sabab birinchi kursni to'liq o'qimayoq akademiyadan ketishga majbur bo'ldi. Scott aktyorlik ma'lumotini ololmaganiga uncha siqilmadi va kino va TV'ga boshqa yo'l bilan kirishga harakat qildi. Omad yigitga 1998-yilda keldi. Atkins Xavfli hudud serialida epizodni qo'lga kiritdi. Keyin bir yil o'tib Shahar markazida serialida bitta epizod, 2000-yili Vrachlar serialida 3ta epizodda chiqish qildi. Shundan keyin Scott ilk xorijdagi ishini qo'lga kiritdi. Gonkong kaskadyorlar assotsiatsiyasi boshlig'i Stefan Tungfeyning taklifi bilan 2001-yil Scott tasodifiy josus filmida ishtirok etish uchun Gonkongga keldi. Bu filmda qatnashish aktyor uchun bebaho tajribaga aylandi. Chunki filmda u Gonkongning eng yaxshi aktyorlari va afsonaviy Jackie Chan boshchiligidagi eng zo'r kaskadyorlar guruhi bilan yelkama-yelka ishladi. 2001-yili Toza qasos ingliz qisqa metrajli filmi, yana Gonkong kinosi ustalarining ekstremal chaqiruv filmi ekranga chiqdi. Unda Scott ancha salmoqli rol ijro etdi. Shtatlarga qaytgach, aktyor serial va filmlarda epizodik rollar o'ynashda davom etdi. Bu rollarni sanab o'tishdan ma'no yo'q, ammo navbatdagi film aktyorning hayotini tubdan o'zgartirib yubordi. Qaysi film haqida gap ketayotganini allaqachon angladingiz. To'ppa-to'g'ri, rad etib bo'lmas 2. Film 2002-yildagi muhokamaga o'rin yo'q filmining mantiqiy davomi edi. Bu filmdagi rol Scott Atkinsning ilk katta roli edi. Uning qahramoni qoidasiz janglar bo'yicha turmalar chempioni Yuri Boyko. Uning raqibi esa boks bo'yicha sobiq jahon chempioni George Iceman Chambers rolini Michael J. White o'ynadi. Ekranda ular hech ham chiqishmaydigan raqiblarni o'ynashdi. Kadr ortida esa yaxshi do'st bo'lib qolishdi. Michael hatto Scott o'sha payt uncha yaxshi egallamagan boks bo'yicha unga murabbiylik qildi. Filmdan keyin Scott Atkinsni yirik Gollywood loyihalariga chaqira boshlashdi. Scottga bir xildagi mushaklarni o'ynatuvchi va jang san'atini namoyish qiluvchi rollar berishsa-da, Atkins muxlislar e'tiboriga tushdi va talabgir aktyorga aylandi. Keyinroq mashhur aktyor 2006-yil Stiv Martin bilan Pushti Pantera kriminal komediyasi, 2007-yil Matt Damon bilan Born Ultimatum filmida suratga tushdi. 2009-yil X odamlar Rasamaha ibtidosi filmida Scott Atkins, Hugh Jackman, Ryan Reynoldslar bilan birga paydo bo'ldi.
Mashhurlik va yulduzligiga qaramay, Scott hanuz Birmingemda. Ota-onasiga yaqin yashaydi. Xotirjam va qulay shahar Atkinsga kuchini tiklashga yordam beradi. Scottning aytishicha, uni bolaligidan biladigan odamlar bilan yashash mamma bo'lib ketishiga yo'l qo'ymaydi. Aktyorning fuqarolik nikohidagi turmush o'rtog'i Liza bor. Liza Scottga 2011-yili qiz, 2018-yilda o'g'il hadya qilgan. Tasvirga olishlar orasidagi tanaffuslarda Scott Atkins doimiy mashqlar bilan formasini saqlaydi. U 180 cm bo'y bilan 82 dan 86 kg-gacha vaznni ushlaydi. U to'g'ri ovqatlanishni xush ko'radi va juda kamdan-kam shirinlik va rejimni buzadigan yegulik bilan o'zini xursand qiladi. Gap mashqlarga taqalsa, Scott entuziast. U turli xil mashqlar jinnisi, ammo u ko'pincha rejissyorning ko'rsatmasiga binoan ishlaydi. Agar undan mushak massasi yig'ish talab etilsa, masalan, Yuri Boyko roliga, aktyor katta vaznlar bilan mashq bajaradi. Vazn tashlash kerak bo'lsa, unda mashq tizimini o'zgartiradi. Kickboksingdan tashqari Scott yotib shtanga ko'tarish, cho'zilish, o'tirib turish, tik holatda shtanga ko'tarishni xush ko'radi. Dzyudo, taekvondo va kickboksingga qo'shimcha Atkins shuningdek karate, jiu-jitsu, ushu, tayboks va ninjutsu bilan shug'ullangan. Ajoyib jismoniy formasi sabab 2009-yili Atkins Isaac Florentine'ning Ninja filmida bosh rolga ega chiqdi. Aktyorning karyerasi ishonch bilan ko'tarila boshladi. Uning jang san'atini mukammal egallaganligi juda katta foyda bo'ldi. 2010-yili uning filmografiyasi rad etib bo'lmas 3 bilan boyidi. Film Action Fest festivalida eng yaxshi sahnalashtirilgan janglar va rejissura uchun 2 mukofotni qo'lga kiritdi. 2 yil o'tib unga Jon Himesning Universal Askar 4 filmida rol nasib etdi. Aktyor qo'lga tushmaslar filmining sikvelida ham paydo bo'ldi. Scott kino maydonida Silvester Stallone, Jet Li, Jason Statham va boshqa Gollivud yulduzlari bilan birga ishladi. Keyin Atkins Gerakl afsonaning boshlanish filmida shoh Amfitrion obrazida tomoshabinlar ko'z o'ngida paydo bo'ldi. 2016-yilda kino yulduz ishtirokida 7 film ekranlarga chiqdi. Eng yaxshi ishlar orasida jinoyatchi trilleri, Doctor Strange super qahramonlik filmi, Grimsbylik aka-ukalar komediyasi va Likvidatorlar jangari kartinalarini aytishimiz mumkin. Shu yili Scott Atkins rad etib bo'lmas 4 filmida yana Boyko roli ustida juda qattiq ishladi. Bu filmda yana bir yirik ingliz Martin Ford Boykoning raqibi vahshat rolini ijro etdi. Tomoshabinlarni juda yorqin kartina kutardi. Filmning davomi bo'ladimi deb so'ragan jurnalistlarga Atkins qaroqchilik yo'li bilan filmni ko'chirishlar va kam byudjet sabab filmni davom ettirish befoyda deb javob berdi. Uning navbatdagi ishlari Ip Man 4, Kollektorlar 2 va boshqalar. Millennium Film va Empire Films kinokompaniyalari Yuri Boyko haqida serial ustida ish boshlashdi degan gaplar bor. Sujetga ko'ra, muddatdan oldin shartli ozod etilgan Boyko Nyu-Yorkda o'tkaziladigan qoidasiz janglar turniriga yo'l oladi. Tasvirga olish ishlari qachon, umuman boshlanadimi, noma'lum. Siz Yuri Boykoni yana ekranda ko'rishni istarmidingiz? Bu haqda izohlarda yozib qoldiring. Siz bilib oling kanalda bo'ldingiz. Biz bilan barchasini bilib oling. Ko'rishguncha.